assalomu alaykum do'stlar turk tilidagi birinchi darsimizga xush kelibsiz turk tilini o'rganishda e, turk tili asosan o'zbek tiliga yaqin bo'lgani uchun e, qisqa qisqa dialoglardan iborat bo'lgan e, matnlar va shunga o'xshash so'z birikmalari orqali turk tilini birgalikda o'rganamiz e, birinchi bugungi mavzuyimiz e, ner alishverish yapyorus bu yerda qarang nda qayerlarda degani berish ya'ni, yani savdo sotiq yoki olib berish shunaqa savdo sotiq degani yapyorus qilamiz qayerda savdo sotiq qilamiz degan yani. mavzu doirasida bo'ladi xo'p avvalambor e, bugun birinchi darsimiz bo'lgani uchun e, darslarimiz qanday bo'lishi haqida qisqacha ma'lumot bermoqchiman bu buning elektron varianti bor turkcha o'qivorim degan to'rtta kitobdan tashkil topgan bu birinchi qismning birinchi mavzusi ana shunday mavzu va dialoglarni tashkil topgan bo'ladi ikki kishining gapi ketma ketlikda kelgan bo'ladi qisqacha dialoglar tushunishi juda e, e, yani, e, ham qiyin emas ayniqsa biz o'zbeklar bo'lganimiz uchun turk tilini tushunishimiz ya'ni turkiy tillar turkiy tillarga o'sha turk tili o'zbek tili ham kirgani uchun o'rganishimiz <laughs> juda ham qiyin emas Xo'p, qaraymiz mana shuncha qismdan iborat dialoglarimiz va bitta dialog ana shu qismdan iborat <laughs> va bundan keyin bu yerda uning savol varianti mavjud mana ikkita qismdan iborat <laughs> savol varianti javob luta ya'ni lutfan degani turk tilida masalan o'zi o'zbek tilida aniq bir tarjimasi yo'q lekin masalan marhamat qilib degan ma'noda ishlatiladi marhamat qilib javob beringiz va b variantdagi to'g'rimi yalinishmi degan ikki xil variantdagi xo' savollardan iborat bu yerda mana dialogimiz bor o'sha dialogdan kelib chiqib bu yerda savollarga javob beramiz hozir birinchi bo'lib dialogni birinchi bo'lib dialogni tarjima qilamiz birgalikda va keyin savollarga javob berishga harakat qilamiz ho'p tayyor bo'lsangiz boshlaymiz birinchisi aysha xonim ikkinchisi janin ya'ni ikki kishi o'rtasida bu yerda dialog ketadi qani boshlaymiz meraba janin nere getyorsun merhaba turk tilida assalomu alaykum degan ma'noni bildiradi janin kishining ismini aytyapti meraba janin assalomu alaykum yoki salom janin neraya getiyorsun nere qayerga getyorsun ketyapsan degan ma'noni bildiradi qaranglar buni e, yozish juda ham shart deb o'ylamayman chunki e, bu so'zlar o'zbek tiliga juda ham yaqin shunchaki bir marta ikki marta so'zni tarjimasini bilib turib ham e, turk tilida bemalol gaplasha olish va turkchani bemalol tushunish mumkin o'sha uchun ham tezda tezda yani, tarjima qilib ketaveraman hop Merhaba Canın nereye gidiyorsun? Merhaba Canın yani Assalamu alaikum Can Canın kairlik kedi yapsan? Markete gidiyorum. Evde hiçbir şey yok. Market gel. Yani markete de yani market gel. Magazin gel. Gidiyorum. Ket yapman. Keti, gidiyorum keti yapman. Gidiyorsun böylese kedi yapsan. Gidiyorum böylese kedi yapman diye adı markete gidiyorum. Markete kedi yapman. Evde hiçbir şey yok. Evde. Uyuda. hech bir hech bir she şey, narsa yo'q uyda hech bir narsa yo'q degan ma'noda ishlatiladi xo'p nealmak istavursin nima olishni xohlaysan ne almak nima olishni istayersun xohlaysan bu yerda javob berayaptiki, ekmek, yogurt yumurta ekmek, non yogurt yogurt yumurta tuxum degan ma'noni bildiradi Ee, devam yaparken meyve ve sebze. Meyve, meyve, sebze, sebze ee, ot. Bu yerde cevap e, diyalog devam etti. yaptı. Sebze ve meyve pazarda daha ucuz ve taze. Sab sebze yani sebze ot ve meyveler pazarda. Pazar bozor, bozor da daha ucuz, daha cüde, ucuz da yani arzon. Taze yangi yani sabzavot ve mevalar bozorda juda ham arzon ve toza deb tarjima qilamiz. Kengisi. Evet, pazar ucuz ve ilginç ama her gün pazar yok. To'g'ri. Evet degani to'g'ri degani pazar bozor ucuz arzon pazar ucuz yani bozor arzon ve ilginç ilginç kızık kızık aril gavcum de yani. Hop, ama her gün pazar yok Lakin ama yani bu amanın tercümesi ammo yani. Ammo her gün, her gün, pazar yok, bozor yok. De ayet yaptı. kengisi. Nereden et alıyorsun? Nereden et alıyorsun? Nereden, kayırdan et, göçt alıyorsun? Ol yapsan, yok olasan. Kayırdan göç olasan? Bu yerde cevap veriyordu ki marketten. Yani marketten olaman da yaptı. bu yerde devam et yaptı. Ben kasaptan alıyorum. Men, ben, men de yani kasaptan yani kasobdan alıyorum. Olaman. Devam et anız. Beşiktaş'ta çok iyi bir kasav var. Beşiktaş'ta çok iyi bir kasap var. Beşiktaş bu join nomi. Beşiktaş'ta çok cüde iyi cüde yaxşı de yani iyi yaxşı de yani bir kasab var yani bir kasa var beşik toşta cüde ham yaxşı bir kasa var de tarcımaklamız ben çok et yemiyorum balık seviyorum men çok cüde et göğüs de yandım, yemiyorum men cüde ham göğüs yemeyim ben bu yerde et de yani mol göğüs de nazarı tutuladı asosan balık seviyorum ya'ni go'sht yemayman baliq yaxshi ko'raman deyapti e, taksimda i baliqchilar bor chok tazi baliq satyorlar taksimda taksim ham joy nomi taksimda i yaxshi baliqchilar bor baliqchilar bu yerda mana ch ning e, bizada yozilishi ch s harfidan keyin h harfi yoziladiku bularda ch ana shu holatda c s harfini ruscha s harfini pastgi ilmoqchasi bo'ladi Balıkçılar var. Balıkçılar var. Taksim'de yakışı balıkçılar var. Çok taze balık satıyorlar. Cüda çok cüda. Taze toza. Yok yangi. Balık. Balık balık. Satıyorlar. Sotadılar. Hıb. Taksim'de yakışı balıkçılar var. Cüda han toza balık sotadılar. Değil tarzımaklamız. Bazen o balıkçılardan balık alıyorum. Ayşe Taksim'de çiçekçi var mı? bazen bazı da o balıkçılardan u balıkçılardan balık alıyorum balık olaman Ayşe Oyşe Taksim'de Taksim'de çiçekçi var mı çiçekçi gülçü de yani gülçü var mı de yani bor mu de yani Hıb. çiçekçiler var. Ucuz ve güzel çiçekler satıyorlar. Meydanda Yani maydonda ya markazda Xo'p, var, gulchilar bor, uchuz yuqorida aytgandim, arzon ve güzel çiçekler. Go'zal, chiroyli, ya'ni chiroyli yani gullar, chechaklar, chechakchi bo'lsa, gulchi, chechak bo'lsa, gul. Gullar sotadilar. Xo'p, keyingisi savol berayapti. Ayşe, bir de ev için perde, bir de ev için perde ve masa ortusu al, almak istiyorum. Nerede var biliyor musun? Ayşe kişinin ismini ayet yaptı. Bir de ev için var Bir de yana de yana. İki bir Ev için ev uy için uçun. Perde parda. Yani e, yana burma, yana uy uçun parda ve va de yanı. uçun parda ve masa ortusu masa. Sol de yanı, ortu e, çık yani skater. E, bu yerda o'sha işte, masavursi e, skater e, degan ma'noda e, keladi ya'ni uy uchun parda va skater almak istiyorum olishni xohlayman deb tarjima qilamiz bu yerda endi nerede var qayerda bor bilasanmi deb tarjima qilamiz keyingisi bu tip sheylar tipsh var ya'ni bu tip sheylar bu turdagi narsalar sheylar narsalar degani sirkechi de var ya'ni sirkechda buham yan sirkecha joy nomi sirkechada bor ekan ho'p sirkecha istanbulda eskii tijorat markazi sirkecji sirkecha joy nomi istanbulda istanbuldagi bir tijorat markazi ya'ni eski bir tijorat ya'ni savdo degani savdo markazi markaz markaz ya'ni sirkecha nima ekan istanbuldagi eski bir tijorat markazi ekan davom etamiz burada beyaz eshya mayazalari po bisklet dukanlari kitobchilar kitapçı, matbalar kirtasielar va e, benzeri yer var. ekan hop tarjima qilamiz burada bu yerda beyaz eshya mayazalari bu maishiy texnika degani beyaz eshya hop kerakli bo'lsa yozib qo'yinglar beaz eshya e, bu o'sha maishiy texnika masalan kir mashina hal deylik shunaqa mayzalari magazinlari ya'ni savdo markazlari sport ma do'konlari bisiklet do'konlari ya'ni velosiped e, biskled velosiped degani do'konlari do'konlari kitobchilar ya'ni bu kitobchilar e, matbalar bu bosmaxona ya'ni jurnal gazeta ishlab chiqaradigan shu matb bosmaxonalar kirtishelar bu e, yozuv asboblarni yani, asboblari sotiladigan joy borku konstavar shunaqa joy konstavar deymiz buni va benzeri va benzer degani va shunga o'xshash degani va shunga o'xshash bichok yervar degani bichok degani endi chok juda ediku yana boshqa joylar bor deb aytyapti shuna yani shuncha joyini aytib chiqdikku masalan maishiy texnika sport do'konlari masalan velosiped do'konlari kitobchalar bosmaxona e, va kontovar va boshqa shunga o'xshash e, yerlar bor deb tarjima qilyapmiz xop shunaqa deb aytyapti qarang tamam silkechi tamom tamam tamom degani biza o'zbek tilida ham xususan man ko'p ishlataman tamom deb ya'ni bu tamom Böldü de yani. Okey. De yani. Sırkeci biliyorum. Sırkeci Yani join namını bl bilmem. Çok teşekkür ederim. Cüda, e, çok teşekkür ederim. Cüda kan Yani rahmet yani. E, bir şey değil. Yani arzımaydı. Bunun tarcıması. Sonra görüşürüz. Ken rock. Görüşemiz. Sonra ken rock, Görüşürüz. Görüşemiz de yani. görüşürüz yani. Görüşemiz deyip. diyalogunu Tüket yaptı. Hop. Ölemen ki. dialog tushunarli bo'ldi ana endi bu yerda savollarga o'tamiz savollar qaraymiz birinchisi lut javob berilmis javob bu ch yozilsa ham j deb o'qiymiz buni j deb o'qiymiz tushunarlii agar shu chga o'xshasi bo'lsa buni ch deb o'qiymiz qiyin emas u bo'lsa u deba qo'yveramiz lutfen javob beringiz lutfen marhamat qilib javob bering birinchisi janin nerea gityor janin qayerga ketyapti yoki ki, qayerga ketadi bu yerda mana gapni boshiga endi qaytib kelamiz qarang merhaba janin mehaba mana qayerga ketyapsan deb savol beryapti bu yerda aytyaptiki marketa gtori mana ko'rdingizmi mana ko'rdingizmi janin mana kishini nomi marketa gityorim deyapti Bu yerde ne yaptı? Sağolda Canın nereye gidiyor? Nereye? Hayır git yaptı. Bu yerde ayet yaptı ki markete gidiyorum. Demek ki bunun, tarcıma, bunun cevabını meyken market. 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 Şunlar ne? Birincisine cevabını toptik. İkincisi canın ne almak istiyor? Canın ne almak istiyor? Bu yerde ayet yaptı ki ne almak istiyorsun degan gap bor edi mana ne almak istiyorsun? bu aytyapti janin ekmek, yogurt yumurta meva va sebze nimalar olishni xohlagan ekan ekmek, non edi non yogurt tuxum yumurtqa tuxum edi meva meva va sabzavot edi ana buni yozamiz ana u yera endi ho'p tushunarli bo'lyapti Ekmek, yogurt yogurt yumurta yumurta mevi hop meve ho'p keyin oxirgisi sabza ya'ni sabzavot olishni xohlar ekan mana ikkinchi savolga ham javob berdik uchinchi savolimiz aysha hanin e, hanim deyapti va aysha xonim aysha xonim nereden eal qayerdan go'sht oladi bu yerda mana hozir ko'ramiz mana aysha xonim qaranglar neridan neridenal deb janindan so'rayapti janindan so'rab janin javob beryaptiki Can, marketdan deb demak bizaga nima kerak ana er aytayapti ayshe qayerdan olyapti deyapti ko'ryapsizlarmi bu yerda hozir janni marketdan desa xato bo'ladi biza ayshini ol qayerdan olishini bilishimiz kerak aytyapti mana aysha aytyapti men kassabdan al ko'ryapmizmi demak aysha qayerdan olar ekan aysha kassabdan et sh demak anlaizdama chojuklar ho'p qaraymiz kassabdan kassab kassabdan e, kechirasizlar t ekan kassabdan et alyormush anladiiz anladiiz degani tushundingizmi degani ho'p keyingisi to'rtinchisi nerede iyi baliqchilar var? nerede i balikchilar bor qayerda yaxshi baliqchilar bor degandi xo'p shu savolni beryapti bu yerda javob bor edi qarang mana Men cho'k etib Balik baliidan keyingisi mana pastda Taksimda de ko'ramiz i balikchilar var. qayerda bor ekan Taksimda. erda i balikchilari var deganda taksimda deymiz taksimda Taksimda. tushunarli qiyin emas juda ham oson boshidagi so'zlar juda ham oson keyin sekin asta qiyinlashib boradi tushunarli bo'lgan bo'lsa ikkinchi ho'p savolimizga kelamiz dog'ruu yalnishmi doru to'g'ri degani yalnish xato degani to'g'rimi xatomi bizaga bu to'rtta gap bergan o'sha to'rtta gap to'g'ri bo'lsa to'g'riga bitishga agar xato bo'lsa xatoga bitishga belgisini ya'ni mana bunaqa belgini qo'yamiz tushunarli o'p qaraymiz gun pazar var ya'ni buni tarjimasi har kun bozor bor deb aytyapti o'p ko'ramiz har kun bozor bor edimi yo'q edimi ho'p evet pazar ucuz yuz ilginç. ilginch ama har kun pazar yo'q ko'ryapmizmi pazar yo'q degani har kuni bozor yo'q ekan bu yerda nima deyapti her gün pazar bor deyapti ana bu deyken, pazar var bar deyapti bu yerda yo'q deyapti demak bu to'g'rimi yalinishmi yani to'g'rimi xatomi xato xatto bo'lsa yalinishga qo'yamiz tushundizlarmi endi qaranglar maydanda chechakchilar var maydanda chechaklar var ya'ni maydonda gurchlar bor bu yerda mana o'sha gapni o'zi maydanda chechakchilar yani var bu to'g'ri ekana to'g'ri bo'lsa maydanda chechakchilar bor to'g'ri bo'lsa dorini oldiga чкаni qo'yamiz tushundiizlar hop janin janin sirkechii i bilmyor sirkechii bilmayor ekan i degan so'z yo'q ekan o'zimdan aytdim kechirasizlar xo'sh janin sirkechi bilmayor deyapti qaraymiz bu yerda mana janinni gapi janin deyapti ta'an sirkechi bilurim deyapti ko'ryapsizlarmi bilyurim sirkechini bilar ekan sirkechini bu yerda bilmaydi deyapti o'sha Üç uchun bu gap xato bo'ladi ya'ni yanglish oxirgi so'zimiz sirkechi eski vi tijarat markazi sirkechi eski vi tijarat markazi ekan qaraymiz shunaqa edimi sirkechi istanbulda eski bi tijorat markazi ko'rdingizmi mana istanbuldagi mana javobimiz eski eskivi tijorat markazi demak bu nima ekan to'g'ri ekan sirkechi eski eskivi tijorat markazi eski eskibi tijorat markazi ya'ni bu to'g'ri ekan o'sha uchun doru olamiz qo'yamiz tushunarlimi Xo'p, turk tilidagi darsimiz shu tarzda bo'lib o'tadi ya'ni dialoglarni oldin tarjima qilib keyin shu dialoglar yuzasidan tuzilgan yani, savollarga birgalikda javob berishga harakat qilamiz Xo'p, e'tiboringiz uchun rahmat do'stlar yana keyingi darslarda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling xayr salomat bo'ling